Ishingizni hal qilganimdan xursandman, Sevaraxon. Voy, dadasi, kim bu? Fuqaro ishini hal qilib berdi. Ha, erkak kishi fuqaro yo'qmidi sizga? Ha, endi menga har xildan keladi, nima qilay? Erkak kishi bor joyiga borasiz-da, o'sha yerda ishlaysiz. Tushundingizmi mani? Boshqa ish toping, chiqing. Bo'pti. 95 600 mingga. Я в на той стороне, что ты, прикинь? Bo'ldi, o'sha yoqqa tiqaman. Ha, dadasi. Ayollarni mashinasiga pistoletingizni tiqasiz. Ha, endi faqat erkak kishi haydamas ekanda, ayollar ham haydar ekan. Sizga nima degandi? Faqat erkak bor joyda ishlaysiz degandimmi man sizga? Boshqa ish toping. Tushundingizmi? Идите отсюда. Bo'ldi, boshqa ish topaman. Assalomu alaykum. Shu oyoq kiyimni tikib bera olasizmi? Bo'ldi, чётко qilib tikib beraman. Ha? Nimani tikasiz? Ha, unaqasi yirtilib qolibdi, erinki тапочка si, shuni tikib bering deyapti. Tikmaysiz. Erkaklarnikini faqat tikasiz. Boshqa ish toping, tushundingizmi? Jonga tegding san ham. Mang, boshqa joyda tiktiring. Supur, supur. O'l rashk qilmasdan. Endi bakalashkang tez. Kechirasiz, akajon, мусор imni qayerga tashlasam bo'ladi? Yaxshi qiz, mana bu bakka to'king. Rahmat. Tushunmadim. Bu qiz o'zi biladi qayerga o'zini мусор ini tashlashni. A, mani ishim shu, shuni ko'rsatishku ishim. Erkak kishi bor joyda ishlaysiz, tushundingizmi siz mani? Boshqa ish toping. Bundan boshqa yana qanaqa ish bor ekan, ha? Bilmayman, toping. Otasi o'lmagan kim bor? Onasi o'lmagan kim bor? Otasi o'lmagan kim bor? Ayollardan pul olmayman. Yo, olaymi? Yo'q, mumkin emas. Ochdan o'l unda. Olmaymiz, boringlar. Otasi o'lmagan. O'lmagan. Rashqing qursin san, rashqing. Onasi o'lmagan kim bor? Нормально ayt, ovozing ham yo'q sani bir.